Assalomu alaykum do'stlar, barchaga. Mana xudo xohlasa, vanna ishimizni ham plitkalarni yopishtirib tugatib oldik. Затрикasi qoldi. Затрикasi и установка lar qoldi. Стиральная машинка, раковина, unitaz. Plitka ishlarga baho beringlar. Uy egasi kanalizatsiya trubani tashqaridan qilib bergin degani uchun tashqaridan qildik. Mana ugullar 45 gradus. Kuzatib boringlar. Hamma yo'q установка qilgandan keyin bir bor обзор qilamiz. Baho berasizlar.